Kim biladi bu qanaqa kasallik? Kommentariyada yozib yuboringlar. Uch shoxlik xunajin ekan, uch shox. Mol tarozi mana kimga kerak bo'lsa, yuqoridagi telefon raqamlariga bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Namangan viloyatining Pop tumani, 2 tonnalik, 2 yil garantiyasi bilan. Xo'p, Farg'ona viloyati Quva tumaniga olib keldik. Mana shu mol tarozimizni. Barakasini bersin. Razmeri 2ga 1, balandligi 1.20. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Bularda qanaqa kasalligi noma'lum hozircha.